Assalomu alaykum azizlar, Show Biz News ko'rsatuvining bugun boshqacha maxsus soni bo'ladi, chunki orqada ko'rib turibsiz 4 ta yulduz bor, lekin bugun studiyamizda 5 ta yulduz bo'ladi. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, Bobur. Bugungi ko'rsatuvimiz o'zgacha yoqimli bo'ladi. Bunga sabab bor. Bugungi mehmonimiz o'zlarining jonli ijrolari bilan, go'shtli ovozlari bilan ajralib turadigan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyeva bo'ladilar. Chiroyli qarshilar bilan kutib olsak. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Yulduz opam. Rahmat, rahmat. Sizni har doim ko'rsak, bizni kayfiyatimiz ko'tariladi. Har doim, nimaga bilmadim, sizdan qanaqadir energetika, aura boshqachada. Siz umuman buxoroliklarni ko'rganingizda xursand bo'lasiz. Balkim, buxoroliklar o'zi boshqacha bo'ladi-da, Bobur. Men o'zim ham sizlarni yaxshi ko'raman-da, chunki sizlarni ham ko'rsam, mana kayfiyatim ko'tariladi. Avvalambor, assalomu alaykum, Milliy kanalning aziz muxlislari. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingizmi? Endi hozir bolalar tarbiyasi bilan band bo'lgan xonandamizni vaqt ajratib kelishlari bizni ham xursand qildi, to'g'rimi? Rahmat, rahmat. Yaqindagina 3-chi boronalik baxtiga erishgan mehmonimiz bola tarbiyasi bilan bir qatorda ijoddan ham to'xtagani yo'q. Eng qizig'i farzandini dunyoga keltirish arafasida bizning telekanalda ko'rinish bergan xonanda qizalog'ini bag'riga bosgandan so'ng ham birinchilardan bo'lib milliy telekanalda efirga chiqmoqda. Shunday ekan, biz eksklyuziv tarzda xonanda hayotida, ijodida ro'y berayotgan voqea hodisalardan so'z ochamiz. Mehribon, ya'ni qizingizni tug'ilishdan ozgina qolganda syomkamizga kelgandingiz. Mana tug'ilishdan keyin birinchi syomkamiz yana milliy telekanalda. Ko'rdingizmi, kanalimiz qanaqa omadli. Barakali. Barakatli. Hamma nima deydi, orzu qilib kutadigan bayramlarda, yangi yilda, mana Navro'z. Shunchalik tez vaqtda tutdi. Navro'zda ko'rishyapmiz. Qiynalmayapsizmi, Yulduz opa? Oy. To'g'risini ayting. To'g'risini aytayman. Endi albatta farzand 10 yildan so'ng, men endi qiz farzandli juda ham orzu qutilgan. Uzoq kutilgan. Menimcha qiyinchiliklarim bilinmayapti, albatta yordam berishadi o'zimni yaqinlarim. Lekin tez o'rgandim va bilasizmi, Yulduz, ijtimoiy tarmoqda aynan joylashtirganingizda mehribon qizim xush kelding deb yozgansiz. Men o'yladim, mehribon qiz bu sifat berilyaptimi farzandga yoki ismlarmi? Umuman kimdan chiqqan bu g'oya? To'g'risini aytsam, niyat qilib yurardik, Yulduz qizimiz bo'lsa mehribon qo'yamiz, mehribon qo'yamiz. Men aytdim, xo'p, dadasi inshaalloh deb mana niyat qilgan ekanmiz. Turmush o'rtog'im faqat mehribon qizim, mehribon qizim deb adasi ism qo'ydilar. Ilohim sizlar xohlagandek. Hammamiz bir og'izdan ma'qulladik bu ismni. O'zi umuman farzandlarini har birini ismini aytadigan bo'lsak, M harfidan boshlanadi. Mehroj, Siroj. Ha, Siroj. Men endi Mehrimoh deb qo'yaylik dedim. Qo'ying, qo'ying. Mehroj, Siroj quyosh ma'nosida. Endi men Yulduz, Mehrimoh desak oy. Lekin baribir niyat qilgan ekanlar-da. Mehribon. Mehribon. Hech narsa kerak emas, mehribon bo'la qolsin. Sizlar xolagandek mehribon farzand bo'lgursin, ilohim. Va shu o'rinda siz farzandli bo'lishingiz arafasida aynan ozgina tanaffus qilaman deb ijtimoiy tarmoqlarda qo'yganingizda ko'plab blogerlarimiz endi chala-chulpa qo'yishadi YouTube'da. Vahima qilib yuborishdi, ya'ni ancha katta tanaffus bo'ldi, ijoddan ketyaptimikin, ayniqsa mana samarqandliklar hayron, voy to'yga kim aytamiz. Juda qo'rqib qolishdi. Lekin e'lon qiling. Yo'q, e'lon qildim, chunki shunaqa o'zimizga ham chiqdi, Yulduzxon, siz uzoq muddat tanaffusda ekansiz, bizaga yetishdi, endi o'zimga ham yozishadi, murojaat qilishadi. Yo'q, biz 1-mart kunidan boshlab qaytdingiz. Qaytdik. Sahnaga qaytganlar Yulduz Turdiyeva. Unaqa bu mag'rur gaplarni aytmanglar. Aytmanglar. Ijoddamiz. Samarqandliklarni yuragida to'xtab qolishdi. Kechagina mana yangi ashirlar yozdik. Sadqaba qurbon atman, tilla bagardon atman. Ana endi qisqa-qisqa savollarim bor. Ovozingiz o'zingizga yoqadimi? Yo'q. Nimaga? Chunki o'zim eshita olmayman. Gapirganda yoqmaydimi yoki kuylaganda? O'zimni tingla olmayman. Turmush o'rtog'imdan so'rang farzandlar, agar meni qo'ysa men yo chiqib ketaman, yo qanaqadir kafeda o'tirishimiz bilan masalasini ko'rib qo'yishadi.
Yok. Yok muydu? Uzun şunchaki yok muydu? Hayır, shunaqa ovoz yok mesela. Menikiçe. Yok ama. Lekin nima yoqadi? Instagram istoriyani qayta-qayta ko'rishlik. Ha, uni hamma shunaqa qiladi. Hayır, o'zingizikini. O'zimnikini. Qaysi qo'shig'ingizni kuylaganingizdan afsuslanasiz? Oo, juda ko'p. Juda ko'p. Mashhurroqdan qaysi biri? Biz bilgan mashhurroq qo'sh. Fikri xayolim qaydasan, qaydasan. O'g'irlanganligi sababli menimcha. Bilmadim. Juda ham bir yana bir qo'shiqlarim bor. Menimcha shu bitta shu qo'shiq o'g'irlangana, keyin boshqa bu ishni qilmayman deb o'zingizga o'zingiz va'da bergansiz. Endi chiqayotgan paytlarida o'sha nima edi? Uzayir. Bunga yana kliplar ham olibmiz. Klipni ham olgansiz. Ha, cho'llarda boyana eshilab o'zimni. Biz maktabda o'qirdik, ko'rganmiz lekin. Eng qimmatga tushgan qo'shig'ingiz qaysi bo'lgan? Ya'ni o'sha qo'shiqlarga ham bar pul sarflanadi anchagina. Ha, qo'shiqlarim eng qimmati birinchi o'sha hammaga ma'qul bo'lgan qo'shig'im Ona men keldim degan taronasiga necha yil avval 5000 dollarga klip olganmiz. Ungacha qo'shiqni o'zini sotib olganmiz. Shoiraga to'lanmagan umuman. Hozir ulug'a ke 7000 dollar deyaptilar. Adashibsiz Yulduzapa? Turmush o'rtoqlar. Ulug' aka kim deb so'rayotganlar tomoshabinlar ularning turmush o'rtoqlari. Bitta libosingizni necha marta kiyasiz? Agar yoqtirsam doimiy kiyaman, lekin yo'q, aldamang, ulug' aka o'zi ulug' akani ham betga qo'yishimiz kerak ekan ular turmush o'rtoqlarini. Bir marta kiyadi deyapti. Bir marta kiyaman, hattoki bir kasa olmagan kiyimlarim ham juda ko'p. Bir marta kiyasizmi? Bir marta. Keyin nima qilasiz kiyimni? Bitta to'yda kiygan libosdan boshqa to'yda kiyasiz. To'yda kiyganlarim kiyaman, kunlik kiyimlarim masalan. Kunlik ham. Eng qimmatga olgan kiyimingiz narxi qancha bo'lgan? Bugungi libos ham hozir yetib keldi, bu yangi, hech qachon kiyilmagan. Yillar davomida eng qimmatga tushgan ko'ylagingiz. Bobur, bilasizmi, men Yulduz opa uchun javob bermoqchiman. Yulduz Turdiyeva kiyim uchun hech qachon pulni qizg'anmagan. Garderobimdagi eng qimmat kiyim bu Balmain pidjak olganman, xarid qilganman. Qancha turadi? Endi biz bunaqa kiyimlar kiymaganmiz, siz? Qancha? 8000, 5000. Yo, 3900. Men 8000, 10000lik kiyim olmayman birinchidan. Maksimal darajasi qancha narxi? 5000 gacha uzog'i. Kiyimlarimga saflayman, chunki ko'proq shu sumkalarim, aksessuarlarim, oyoq kiyimlarimni yaxshi Sizchi Zara? Biz buni bildik, biz buni tushundik. Men ham qimmat kiyimga o'chmasman. Eng qimmat qancha bo'lgan? 1500 bo'lgan. Qizil gulli ko'ynagim. Endi o'zim maqtamayotgandek bo'ldi. Bobur, siz o'zingizchi? Eng qimmat qancha? Men yaqinda anu krossovka oldim-da 1 millionga. O'shandan beri vijdonim qiynalib yuribman, bor-u. 1 millionga krossovka kiyasanmi Bobur deb qiynalib yuribman haligacha. Lekin Bobur, bir narsa aytamiz, qarang, masalan, biz endi mana 2-3 yil bo'ladi qimmatbaho kiyimlar, aksessuarlar olayotganimga ungacha olmas edim. Bu gap kiyimda emas. Men 50 minglik oyoq kiyimni ham kiyib ketaveraman. Bu gap kiyimda emas. Balkim noto'g'ri tushunib qolishim mumkin. Bizga nima farqi bor? 3000 bo'ladimi, 10000 bo'ladimi? Men qachondan bunaqa kiyimlar olish boshladim? Endi Yevropa borganimda havas qilib, niyat qilib, lekin shu yaxshi tomoni bor ekan, juda ham asrab kiyasiz. Ha. Qimmatga olgan bo'lsangiz, masalan, siz 10 ta olmang, mana masalan, bitta krossovka olib 1000 dollarga, men buni 1 yil, 2 yil davomida kiyaman, asrab, tozalab, yana kiyaman. Eng yaxshi ko'rib eshitadigan uchta xonandangiz kim? Eronning eng mashhur maqom ustasi Shajarayon. Arab xonandasi Asala. O'zimizdan juda ko'p, endi siz 3 ta imkoniyat berdingiz. Bitta qoldi. Oy. Ko'p qiyin savol. Siz ko'pchilik aytsam bo'lmaydimi? Bitta. Mayli ayting, mayli. Yulduz Usmonova, Sherali Jo'rayev. To'yda eng ko'p qancha pul qistirishgan sizga Yulduz opa? To'yga chiqadigan pulni so'ramayapman. Umuman o'sha qistir-qistir bo'ladi-yu. Eng katta summa qancha bo'lgan o'shunda? O'h degansiz. Endi to'y, tadbir farqi yo'qmi? Farqi yo'q. 10 ming dollar olganman. Qistirgandan. Oy. Davlinam ko'tarilib ketdi-ku. Tekinga borgansiz-da, menimcha? Yo'q.
bir tadbirdan boshqa millat vakili kelgan. Aynan o'sha millat vakilini qo'shig'ini aytganim uchun 10 ming dollar olganman. Lekin Oyulza panovozlari arziydi-da. Arziydi. 10 ming emas, 100 ming, 200 ming. Lekin boshqa davlatga borib ham undan ko'proq olganman, ya'ni Ozarbayjon davlatida. Qara gözlüm, qara qaşım, urayım qon eladi. Shu qo'shiq uchun biz 15 kishi ketib oilaviy o'tirishgan, aynan shu qo'shiqni qayta tiriltirib, Ozarbayjon xalqiga ikki davlatni bir-birini madaniyatini yana ham mustahkamlaganing uchun deb juda katta gonorar, 15 kishi borganmiz, mehmon sovg'a, salomlab bir qo'shiq uchun. Ozgina eshitaylik. Yoxdur ne çavaktır, ne qararım, ne güzarım. Gitmiş mən yad eyləməmiş sevgili yarım. Yoxdur ne çavaktır, ne qararım, ne güzarım. Gitmiş mən yad eyləməmiş sevgili yarım. Mən onun yollarını gör ne qədər gözləmişəm. O mənim qəlbimə daşmış, mən onu bilməmişəm. Yatmayıb sübhə qədər nə xəyal eyləmişəm. Ahi mən sevdiyimi nazlı yərə söyləmişəm. Qara gözlüm, qara daşım, yürəyim qan elədi. Salıb eşkin oduna söyrə pərişan elədi. Bobur bilasizmi, Yulduz Turdiyeva ba'zi bir bastakorlardan juda ham qattiq xafa ekanlar. Men kecha jonli efir qildingiz-ku, o'zi har doim yo'limdan chiqadi deb shunaqangi intriga joylari, aynan o'sha kirgan joyimda. Sizdan yangi qo'shiq so'rashyapti va keyin siz javob berdingiz. Mana hozir kompozitorlarimizning o'zi qo'shiqchi bo'lib ketgan. Mayli qo'shig'ini Hamdam Sobirov bastalagan ekan va shu joyda aytdingiz. Endi shuni Hamdam hozir faqat zvezdalar uchun yozyapti, mashhurlar uchun yozyapti. Biz oddiy odam bo'lsak, xafagarchilik bo'lib qoldimi oringizda? Yo'q, oramizda hech qanaqa, men hech kim bilan shu kungacha ijodkorlar bilan oramizda unaqa yaxshi yomon holatlar bo'lmagan. Endi mayli taronamiz juda ham ko'pchilikka ma'qul bo'ldi. Aynan bular bilan yana ishlashni xohladim, lekin iltimos qilganimda unaqa qo'shiqlar yo'q. Lekin siz murojaat qildingiz. Lekin boshqalarning ijodida tengladi. Sizga berishmagan. Balki gonorar ko'proq berishdi. Balki ko'proq to'lagandir. Sobirov, agar ko'rsatuvni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, uyat. Da, endi men bu hozir Instagram bilasizmi, shunaqa narsa bo'lib qolganki, siz masalan do'stsiz, do'stligingiz Instagramda anaqa bo'lib qoldi. Siz uni chiqarib Instagramdan chiqarsangiz, bilasizki, men bunga yoqmayapman. Hamdamni Instagramda men yo'qman. Lekin bo'lgansiz. Albatta, xizmatlarda birga opam, lekin zavob tashadizaki? Men kuzatmayman. Demak, keyingi ko'rsatuvimizga kimni chaqirishimni men bilyapman. Tayyor turing. Lekin bilasizmi, u ijodiga omad tilayman, yaxshi qo'shiqlar. Unga hech qanaqa yomonligim yo'q, chunki o'zi xonanda bo'ldi bugungi kunda. Balkim vaqti yo'qdir. Balkim yaxshi ashulalarni boshqaga va'da qilib qo'ygan joyim. Yaxshi gumonda bo'lamiz demoqchiman. Gumonimiz yaxshi bo'lsa. Men endi gap kelganda aytdim. Umuman ishlash xohlaganim u yaxshi ijodkor. Haqiqatan ham bugungi kunda Hamdam Sobirov tomonidan taqdim etilayotgan qo'shiqlarning deyarli hammasi hit darajasida. Ammo shu kunlarda xonandaga yaxshigina toshlar ham otilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda aytilgan birgina jumla, ya'ni kunimiz Hamdam Sobirovga qoldimi deyilgan video ortidan ko'plab muhokamalar yuzaga keldi. Shou biznes vakillaridan ko'pchilik esa xonandani qo'llab-quvvatlab post qoldirishgan. Ular qatorida Shahzoda Muhammedova ham bor. Biz nima ham der edik, mevali daraxtga tosh otilsa kerakda. Shu o'rinda Hamdam Sobirovning Janze qo'shig'i 7 oyda 145 milliondan ortiq. Rayhon bilan kuylangan duet esa 2 oyda 50 milliondan ziyod tomosha qilingan va ancha paytgacha hit paradlarda yuqori ko'rsatkichda turdi. Undan tashqari ijodkor shu kunlarda hatto Yulduz Usmonova va Ozoda Nursaidovalarga ham qo'shiq bastalab bermoqda. Aytgancha 24 may sanasida esa Hamdam Sobirov Humo Arenada yakkaxon konsertini taqdim etishini ham e'lon qildi. Biz esa kimnidir oqlash yoki qoralash istagida emasmiz. Asosiy bahoni
tomoshabin beradi. Ayni soniyalarda esa Yulduz Turdiyeva bilan suhbatimiz qizib borar ekan shu o'rinda xonandaning ochilmagan qirralaridan biri, ya'ni tadbirkorlik yo'nalishida qilayotgan ishlari haqida gaplashamiz. Va shu o'rinda Yulduz Turdiyeva ijoddan tashqari ham ko'plab ishlar bilan bandlar. Yulduz Turdiyeva. Kasbimni Business lady. Aynan yosh bolajonlarimiz uchun ochilgan kiyim-kechak do'koni yaqinda ochilishi bo'lib o'tdi. Bolalarimiz. Boshlovchi men edim. Ha, Boburjon edi, lekin o'zim bora olmadim. O'zlari yo'q edi. Farzandim endigina tug'ilganida. O'zingiz bosh qosh bo'lasizmi yoki mana bilmayman, ulug' aka bordi, akalaringiz bordilar yoningizda. Yaqinlarim, albatta akam ham prodyuser Shahob Turdiyev, turmush o'rtog'im doim qo'llab-quvvatlab, sharoit yaratib berib, birgalikda vaqtimiz bo'lganda aynan shu biznes sohasiga ham qo'l urdik. Bolalarimizga yaxshi-yaxshi kiyimlar kelinglar. Manzil, nima deysiz? Manzil. Shu o'rinda mana bitta qiziqarli savol, biznes boshladingiz. Qaysi biridan ko'proq pul kelyapti hozir? Ijoddanmi? Eng yaxshi ko'rgan savoli. Albatta ijoddan. Ha, chunki mukammal ijod, jonli ijro har doim qimmat turgan. Bobur, bilasizmi, har yili Yulduz Turdiyeva, hozir esimdan chiqmasdan e'tiborli, Yevropada O'zbekiston yuzi sifatida folklor. Yo'q, folklor emas, milliy klassik maqomlarimizni targ'ib qilamiz. Har yil mart oyida konsertimiz, lekin men farzandli bo'lganim uchun bu yil bormaslik qaror qildim, chunki bola bilan biroz qiynalib qolishi mumkin. Oxirgi konsertimiz mana maqtanish emas, Sami Yusufni eng katta konserti bo'lib o'tdi Fransiyada. Aynan shu yerda konsertimiz bo'lgan. 4000 kishilik zal to'lib, shunaqa olqishlar bilan chiroyli konsertimiz bo'lgan. Videolavhalari bor. Bor. Endi sendek jonon, jonon qayda dunyo rey? Jonon qayda dunyo rey? Fransuzlar bizani maqomga bo'lgan mehri boshqacha. Umuman boshqacha. Ko'rib odam hayratda qoladi. Uni bir ko'rib O'zbekistonda qachon konsert qo'yasiz deb so'ramoqchi. Butun Yevropa bo'ylab konsertlar taqdim. Yevropadan sekin keldik-da O'zbekistonga. Ha, lekin hali hanuz O'zbekistonda konsert bo'lmadi. Biladi. Har safar shunaqa deysiz Yulduz. Bo'ladi. Qachon oxiri bormi? Mana. Mana. Yo'q, nima sabab? Dangasaligim, balkim ish ko'pligi. Endi bu yil rejalashtirgandim, endi farzandli bo'ldik. Niyat qilganman boshqa davlat sozandalarini olib kelamiz, boshqa konsert tasavvur qilganman, lekin birinchi konsertimni shu Buxoroi Sharifni Minorai Kalonni tagida qorong'u sahnalar bilan tushlarimga kirib chiqadi-da. Shu Buxoro desalar yuragim jizz etadi. Aynan shu bilan boshlash niyatim bor. Biz boramiz, Buxoroda bo'lsa ham, qayerda bo'lsa ham boramiz. Qayerda bo'lsa ham boramiz. Yevropada bo'lsa ham boramiz. Lekin Toshkentda bo'lsa ham qancha muxlislar, san'atkorlarimiz konsertiga tashrif buyurishadi. Buxoroga albatta kelishadi degan umiddaman. Assalomu alaykum Mehrojdan. Talablarga binoan. Mehrojda bugun shokoladli fanta. Da, sizlar bilan bo'lishamiz. Yulduz opa, umuman mana farzandlar tarbiyasiga yana qaytsak-da, Instagramda juda ko'p mana katta farzandingiz ayniqsa bir ishtahani ochib shirinliklar pishiradi, ovqatlar o'zingiz ham qo'shilib pishirasiz. Menimcha shu katta farzandingizni oshpaz qilish niyatidasiz. Inshaalloh, da. Shuni maqsad qilganmiz, chunki Mehroj 10 yosh edi, adashmasam, tongi nonushtada blinchik, panke, shirinliklarini o'sha o'zini iPad kichkina iPad'dan foydalanib, kompyuterdan ko'rib pishirardi. Juda shirin, juda mazzali. Ulg'aygan sari shu narsaga qiziqishi juda ham ortdi. Mana hozir 15 yosh. Men aytdim, o'g'lim, bo'ldi, san shu sohani egallagin. Hech ichimdan xursand bo'lib, bularni yeb semiryapmiz. O'zingiz bugun ko'tarib kelasizmi dedim? Sotuvga ketdi-da. Endi ro'zadorligimizni. Albatta. Ana 4-chi bizneslarni boshlaganmiz. Oman nomerlar nega dast buyurtmalar qabul qilamiz deb har kuni nimaga kuzatmayapsiz siz? Qoyil. Biz bu safar kelishingizni, shirinliklar bilan kelishingizni xohlasa. Xohlab qolgan bo'lar edik.
doğrumuz. Jonatamız iftarlıkta, Xudo xolasa. Tutamız. Rahmat sizlarga. Uchun rahmat. Katta rahmat. Suhbat uchun rahmat. Salomat bo'ling. Ko'proq chaqirib turamiz. Tez-tez qo'shiqlarni yangilab. Xudo xolasa. Turing siz ham. Kattakon rahmat aytamiz. Albatta, bayram bilan barcha xalqimizni tabriklayman. Xonadonlariga faiz baraka arimasin. Hamisha xonadoningizda yaxshi qo'shiqlarimiz, ijodimiz bilan tashrif buyuraylik. Milliy kanalda kuzatishda davom etinglar. Rahmat sizga Yulduz opa, barchangizga bahoriy kayfiyat tilagan holda biz siz bilan xayrlashamiz. Omon bo'linglar. Hammasini qo'yaman kesmasdan. Va'da qildingizlar. Naqime, Yulduz opa iltimos qilyaptilar. Hech qayerda aytilmagan ma'lumotda. Bu ketmaydi? Yo, davtirlar. Kulish. Kulorila. Biz belda. Kulasiz. Ardonku. Bilmasam ulan o'zim prikol bor shekilli. Nima bo'ldi? Nima bo'lyapti, o'rtoqlar? Kechir. Samarqandda ko'ylak kiygan edi. 15 kiloda. O'sha gap esimga tushib ketdi. Ko'ylak bor-ku, o'zimdan ham og'ir kiyolmayman, bunga aytib berdim-da, kulib. Bo'ldi, o'tib ketdi, kechirasiz. Siz ham ana koftangizni to'g'rilang. Ha, bo'ldi. Men yoqam to'g'rimi? Ulug'bek ro'molcha bering. Bo'ldi, o'zingizga kulduradi meni. Iltimos. Eta olmaymiz. Kechirasizlar. Nima bo'lyapti sizlarga bugun? Nima bo'lyapti bugun? Yo, bilmayman, nimagadir kulib. Bo'ldi, davayci. Mavzu kim bilan gapirsa kuladi ham. Davayci. Bo'ldi, seriyoz bo'lgan. Bu gap. Kulsa nima bo'ladi? Qaramang zaraga. Bo'ldi, qarang. Mamamda o'tiraman.